Dasturimiz davom etadi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 4-chi Jizzax okrug saylov komissiyasida okrug tomonidan saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bilan bog'liq bajarilgan ishlar yuzasidan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavha shu haqda. Okrug saylov komissiyasi rahbarlari, a'zolari hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirokidagi matbuot anjumanini 4-chi Jizzax okrug saylov komissiyasi matbuot markazi boshlig'i Farhod Ne'matov olib bordi. Anjumanda okrug saylov komissiyasi raisi Shavkat Sharipov ommaviy axborot vositalari xodimlariga mavzu yuzasidan ma'lumot berdi. Unda ta'kidlanishicha, Markaziy saylov komissiyasining joriy yil 9 avgustdagi O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazish uchun saylov okruglari tuzish to'g'risidagi qaroriga asosan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 4-chi Jizzax okrug saylov komissiyasi tashkil etilib, Markaziy saylov komissiyasining O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi okrug saylov komissiyalari tarkibini tasdiqlash to'g'risidagi qarorga asosan okrug saylov komissiyasining 17 nafar kishidan iborat a'zolari tasdiqlangan. Joriy yilning 24 avgust kuni esa okrug saylov komissiyasi huzurida 4 nafar xodimdan iborat matbuot markazi tashkil etilib, hozirda birgalikda ish olib borilmoqda. Aytish joiz, viloyatda 524 ta saylov uchastkalar tashkil etilgan bo'lib, ularning barchasi nizomga asosan kerakli jihozlar, devonxona mollari, targ'ibot plakatlari bilan ta'minlangan. Mazkur saylov uchastkalariga 6452 nafar a'zo biriktirilgan. Ayni paytda ushbu a'zolar tomonidan saylovchilarni ro'yxatga olish ishlari boshlab yuborilganligi matbuot markazi tomonidan okrug saylov komissiyasining kalendar ish rejasi doirasida media reja ishlab chiqilib, ijtimoiy tarmoqlarda saylov jarayoni bilan bog'liq yangiliklar tezkorlik bilan yoritib borilayotganligi ta'kidlandi. Anjuman so'ngida okrug saylov komissiyasi a'zolari ommaviy axborot vositalari vakillarini qiziqtirgan barcha savollarga atroflicha javob berdilar.